Kim bu? Syomka qiling, syomka qiling. Kim bu odam? Nima вообще? Chekka turing, chekkaroqda gaplashing. Saqirroqda gaplashing. Mana qo'yib mana yoshi katta odamni qiynayapti mana shu. Yosh bola. Qo'lingizni olib qo'yib yuboring, publika qiling bu. Voy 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 voy. Jinni bu. Soz-savdo.ru yozgi chegirmalarni e'lon qiladi. Protein, geynerlar, aminokislota va BSA. Oq dog', psoriaz, teri kasalliklari, sifatli ozmoqchi, qorin yo'qotmoqchi yoki kachok bo'lib semirmoqchi bo'lsangiz, original mahsulotlarni bir soatda yetkazib beramiz va albatta sunnatga muvofiq soch va soqol chiqaradigan, oq sochni qoraytiradigan nomer 1 tovarlar faqat bizda. 25 yoshgacha bo'y o'stirish, ayollarni o'ziga jalb qiladigan feromon atirlar, erkaklar bel quvvatini 5 barobarga oshirish. Oliy ma'lumotli, 10 yillik tajribali doktorimizdan hijoma qilish xizmatlari. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soat ichida Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlariga 4 kun, 5 kun ichida dostavka qilib beramiz. Men bilan gaplashing, men bilan gaplashing. Men bilan qo'yib yuboring doda. Men bilan gaplashing. Men bilan gaplashing, men bilan. Men bilan. Shayxon Tohir bog' ko'chaga, Shayxon Tohir. Men bilan gaplashing deyapman sizga. O'g'rini ushlasinchi, mana do'konimga kirib. O'g'rini ushlang, nimani ushlayapsiz siz? Ha? Tohir bog' ko'chaga, Shayxon Tohir. Qochominglar. Qochominglar, qo'yib yuboring. Qochominglar. Aka yordam. Yosh bola. Qochominglar. Qo'lingizni olib qo'yib yuboring, publika qiling bu. Voy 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 voy. Jinni bu. Mana ushlang. Normal gaplashing. Mana qo'yib mana yoshi katta odamni qiynayapti mana shu. Qo'yib qo'lingni oling. Kim bu odam? Kim bu mahallani odami? Kim bu? Syomka qiling, syomka qiling. Kim bu odam? Nima вообще? Chekka turing, chekkaroqda gaplashing. Saqirroqda gaplashing. Okey. Kayfing bormi? Kayfi bormi? Aka shaxsiy tasvirga taqdim qiling. Kim sansan? San hozir taqdim qil birinchi. San taqdim qil birinchi. Shaxsiy tasvir. Shayxon Tohirni qo'yib yuboring, bo'ldi. Yuring aka. Ne qo'lingga?